assalomu alaykumaula mana уже ikkinchi bioraktoriz ham tayyorlayapmiz уже bu bioraktorimizni yuvib siydik alarni chiqarib buyoqlarga chvolch tashlab namgarchiligini me'yorida qilib namgarchilikni yaxshi qilib bu yoqqa chuvolchin tashib bo'lganmiz ko'rib turganinglardek buyog'iga ham buyog yangi bioraktor tayyorlayapmizh boshladik уже xudo xohlasa mana shu yerdan mana shu biraktordan bu bioraktorga ko'chiryapmiz ko'rib turganinglardek bu bioraktordan chovlchann chiqarib ma'lum miqdorda cho'lchilarni chiqarib buktorg tashlaymiz xudo xohlasa video davomida cho'lchani qanaqa chiqarish qanaqa qilib suv qo'yish cho'lchalar bu byoraktorga qanaqa qo'yish hammasini ko'rsatib boramiz kanalimizda yangi bo'lsanglar liyk подписка bosib qo'ysanglar kanalimizni rivojlanishiga o'z hissanglarn qo'shgan bo'lasizlar degan umiddaman ko'rib turganinglardek benziga yig'ib qo'ygan gular jiyanlar solishyapti jalar ishlar bilan ko'rib turganinglardek mana deraktor tuzilishi yiliga ikkiyu yigirma bo'lyapti uzunligi 30 metr bu ham xuddi shunaqa 220, bu yog'i ham shunaqa 220. Va yana bitta bu yog'iga ham 220 tushiramiz yana yaqinda bu yog'a ko'chiribsak keyin bu yog'iga o'tamiz xudo xohlasa shu ish faoliyatimizni yanada kengaytirgan holatda ishimizni olib boryapmiz xudo xohlasa kanalimizdan uzoqlashmanglar yangiliklar qo'yib boramiz xudo xohlasa Allah'ın rahman, olsun.